Ramazon oyining 30-chi so'nggi kuni. Xayr Ramazon oyi. Qadringni kim bildi? Bilmadi kimlar. Kim ibodat qildi? Uxlamay tullar. Kimlar nafsni yengib, poklanib butkul? Kimlar g'aflat aro? Yotdi bu tunlar. Bor yo'g'i bir oyga bo'lding sen mehmon, bir oyda minglarga toptirding iymon. Azizlarim, barcha-barchangizga Arafa muborak bo'lsin. Nullarga to'lishdim ko'm-ko'k osmon, quvonchga to'lishdi keng jahon, hammaning uyida palovxon, Arafa muborak, azizlar, munavvar tonglarda zar yog'ar, osmondan barokat dur yog'ar, keksalar yuzidan nur yog'ar, Arafa muborak, azizlar, kuylaydi hofizu baxshilar, hayotning husniga naqshlar, dunyoga zeb bergan yaxshilar, Arafa muborak, azizlar, onalar bolam deb kuyingan, qalblari mehrga to'yingan, ertaga hayit deb suyingan, Arafa muborak, azizlar, quvonchga yor bo'lsin umrlar, har dilda halovat huzurlar, Allohga beadad shukrlar, Arafa muborak, azizlar.